Bizni uyimiz 4,5 sotuq, lekin pastda yana yarim sotuq joyi bor desak ham 5 sotuq maydonni ham o'z ichiga olveradi. Shunaqa joyda joylashgan, juda ham chiroyli qurilgan uyimiz sotuvga qo'yildi. Ushbu uyimiz Orzu massivida joylashgan, yo'l yuzida desa ham bo'laveradi. Mana ko'rib turibsiz, Orzu yangi hayot svetoforga ozgina yetmaganda bu tomonimizda 2016-yil qurilgan kottejlarning ro'parasida joylashgan. Mahallasini chiroyli qilib betonlab qo'yishgan ekan, ko'rib turibsiz. Tekis, mahalla ham kenggina hisoblanadi. Demak, darvozalarga ham e'tibor berib qo'yasiz. Yaxshi darvozalar o'rnatishgan. 4,5 sotuqlik hovlimizga kirishingizda avtomashinangizni mana bu yerlarga bemalol qo'yishingiz mumkin. Yozgi oshxonani mana bu yerga qo'ysa ham bo'ladi-yu, lekin men videoning oxirida sizga yozgi oshxonaning joyini ko'rsataman. Birinchi bo'lib mana bu yerda umumiy sanuzulimiz qoldirilgan, kenggina qilib, undan keyin 9 metrlik kattakon zalimiz. Poldan patologgacha ham baland qilib ishlangan, inson nafasini qaytarmasligi uchun. Hovlimizning o'rtasida chiroyli hamda uzun katta yashil zonaga ham joy qoldirib ketilgan. Mana bunaqa chiroyli arkadan kirganimizda esa uy daxliz ko'rinishida ikki xona uyimiz, ya'ni bittasi bolalar yotoqxonasi, ikkinchisi kattalarniki, ichida sanuzul bilan plan qilingan. Uyimiz endi tomlarning formasini ko'rgan bo'lsangiz, juda qichiq chiqqan ekan. Shunaqa formadagi tomlarni Promet markazidan olsangiz bo'laveradi. Demak, asosiy foyer qismimizdan kirganimizda esa navbatdagi xonalarimiz, uy daxliz ko'rinishida ikki xona uyimiz bor bu yerda ham. Bu bolalar uchun yotoqxona qilsa bo'ladi. Ichkarida spalni, ichida sanuzuli bilan bor. Mana bu yerda esa alohida yorug'lik tushishi uchun oynalarni qoldirib ketilgan ekan. Uyimizda sanuzullar soni jami bo'lib 4 ta hisoblanadi. Xonalarimiz soniga keladigan bo'lsak, naqd 7 ta xona bor. Mana bu oshxona hamda ovqatlanish xonasi, chunki keng hamda katta qilib ishlangan, panorama oynalar uchun alohida joy ham qoldirib ketishgan ekan. So'nggi xonamiz ham yana bitta yakkali mehmonxona yoki spalni qilishingiz ham mumkin. Sababi bu yerda ham alohida sanuzul uchun kattagina joy qoldirib ketishgan. Xohlasangiz garderob xona qursangiz ham bo'laveradi. Endi men sizga pastki qatlamdagi hovlimizni ko'rsatib beraman. Demak, mana bu podval qismimiz. Bu yerni o'yingoh qilasizmi, xona qilib olsangiz ham bo'ladi. Balandlikka e'tibor bergan bo'lsangiz kerak. Yozgi oshxonamiz uchun mo'ljallangan joy esa aynan mana shu yerda bo'ladi. Tepalarimiz spalni hamda xonalarimizni oynalari ko'rib turibsiz, kenggina qilib ishlangan sport zal, kotelniy xona, omborxona qilib bo'lim-bo'lim qilib olishingiz ham mumkin. Ushbu hovlimizda kommunal tarmoqdan gaz, suv, svet umuman muammosiz. Barcha hujjatlari ham o'z joyida ekan. Notariusga borib pulini sanayverasiz. Hovlimizning narxiga to'xtaladigan bo'lsak, mana shu 4,5 sotuqlik hovlimizning narxi $94,000, yana kelishtirib ham berishadi. Egalarning telefon raqami doimgidek videoning pastida bemalol aloqaga chiqib, mana shu hashamatli hovlini sotib olsangiz bo'laveradi.